Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda barcha texnikalarimiz askarlardek saf tortib turibdi. Kelaverasizlar, xudo xohlasa narxlarini juda chiroyli qilib, kelishtirib qilib beramiz. Xo'p. Bu Agriglobi 180 imiz sotilgan. Bugun обзор qilmaymiz. Xo'p, mana bu videomiz. Agriglob 250 tur model, Tur X Tur, rullar gidravlikali. Xo'p. Turbalarni ham bemalol tortadi. Komplektida frezasi va ikki korpus plug i bo'ladi. Narxlari 83 million so'm. Xo'p, 82 million, mana boringki, mana ketdi. Mazza qilsin, xalqi mazza qilsin. Klientlar mazza qilsin. Maza, maza. Kelaverasizlar. Mana bir klientimiz bundan bitta xarid qildi. Plug lari bilan mana yerlarga ag'darib, yerlarni mana chiroyli qilib sinab ko'rdik. 25, 30 bemalol botishar ekan. Просто bu videoga olinmay qoldim. Keyingi galda xudo xohlasa videolarni chiroyli qilib olishga harakat qilamiz. Xo'p, kelaverasizlar akalar, 11 11 to'yimizda Agriglobi universal motobloklarimiz hamma texnikalarimizdan bor. 3 million 700 mingdan tortib 85 million, yo'q, 83 million, 82 million so'mgacha bor. Akalar, kelaverasizlar.